أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا فعلى سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Oyatlarning tarjimasi quyidagicha. Ey iymon keltirganlar, sizlardan ilgari o'tgan kishilarga ro'zalar farz qilingani singari sizlarga ham farz qilindi, toki taqvodor bo'lingiz. Bas sanoqli kunlarda ro'za tutinglar. Bas sizlardan kimdir kasal yoki safarda bo'lsa, u boshqa kunlarda shuncha muddat ro'za tutishi kerak va bunga qurbini yetgan kishilarga fidya sifatida bir miskinni ovqatlantirish vojibdir. Bas kimki qo'shimcha yaxshi amal qilsa, bu o'ziga juda yaxshidir. Va agar bilsangizlar, ro'za tutishingiz sizlar uchun yaxshiroqdir. Ramazon oyi Qur'on insoniyat uchun bir buyuk hidoyat va hidoyat tafsiloti
hamda haq va botil o'rtasida farq qiladigan amallardan iborat bo'lgan oyat alomatlari sifatida nozil etilgan oydir. Bas, sizlardan kimki bu oyni ko'rsa, uning ro'zalarini tutsin va kimki bemor yoki safarda bo'lsa, shuncha kun miqdorda boshqa kunlarda ro'za tutishi lozim. Alloh sizlarga yengillik istaydi va sizlarga og'irlikni istamaydi va bu kunlar sonini osonlikcha to'ldirishingizni istaydi va sizlarni hidoyat qilgan uchun Allohga hamd sano aytib ulug'langlar va shukr qilinglar. Al-Baqara 184-186 oyatlar. Alloh taoloning inoyatlari bilan ertadan shu yerda ham Ramazon boshlanmoqda. Alloh taolo Ramazon ro'zalarini ruhoniy rivojimiz uchun farz qilgan. Men tilovat qilgan Qur'oni Karimning 1-oyatida Alloh taolo sizlarga ro'za farz qilingan toki taqvodor bo'lingiz deb marhamat qilgan. Taqvo o'zi nima? Hazrat Masih Maud alayhisalom bir joyda buni izohlab shunday deydilar. Taqvo shudirki, inson Alloh taoloning barcha omonatlari hamda iymon ahdi, shuningdek maxluqotlarning barcha omonatlari va ahdiga imkoni boricha rioya qilsin. Ya'ni ularning kichkinadan kichkina jihatlarini ham toqatga yarasha amalga oshirsin. Ya'ni kishi omonatlar hamda ahdlarning kichkinadan kichkina jabhalarini ko'z oldida tutgan holda ularni amalga oshiruvchi hamda ularga rioya qilguvchi bo'lsin. Demak, bu hech oson ish emas. Alloh taoloning haq huquqlari qanaqa, bandalarning haq huquqlari o'zi nima? Agar inson ularning ro'yxatini tuza boshlasa, tashvishlanadi. Alloh taologa ibodat qilish haqqi qanday bo'lsa, uni biz ado eta olmaymiz. Alloh taoloning bizga qancha muruvvat hamda inoyatlari ato etgani bo'lsa, uning haqqi shuki, unga shukronalar keltirilsin. Biz shukrona keltirish haqqini ado etmaymiz, ado eta olmaymiz ham. Odamlarning ko'pchiligi Alloh taolo ne'matlaridan o'zlarining haqqi bo'lgandek foydalanib ketaveradilar. Vaholanki, bu Alloh taoloning muruvvatidir. U bizning ahvollarimizni hamda noshukrchiliklarimizga qaramay bizga ato etib turaveradi. Bizning Alloh taologa qilgan ahdlarimiz borki, biz ularni amalga oshirmaymiz. Maxluqotlarga nisbatan haq huquqlari bor. Ota-onalarning haq huquqlari bor. Qo'shnining haq huquqlari bor. Musofirlarning haq huquqlari bor va jamiyatning umumiy haq huquqlari bor. Biz mazkur haq huquqlarni ado etishga buyurilganmiz. Biz ularni ado etmaymiz. Shuningdek, agar sinchiklik bilan o'zimizni tekshirib chiqsak, Alloh taoloning haq huquqlarini ham, bandalarning haq huquqlarini ham ado etmayapmiz. Men Alloh taoloning hamda maxluqotlarining yirik haq huquqlaridan iborat ro'yxatini tuzdirgan edim. Ular ham 28-30 taga yaqin edi. Qisqasi, Hazrat Masih Maud alayhisalom shunday dedilar: haqiqiy iymon shunday bo'lib, taqvoning taqozosi ham shuki, Alloh taolo bilan qilgan ahdlaringizni to'la to'kis amalga oshiringlar. Shuningdek, uning omonatlari, haq huquqlarini ham ado etinglar va to'la to'kis ado etinglar. Shuningdek, maxluqotlarni ahdlarini ham sinchiklov bilan ado etinglar. Ularning omonatlarini ham mas'uliyat bilan ado etinglar. Shundagina taqvo bor deb aytila oladi. Alloh taolo deydi: Ramazon oyi shuning uchun kelgan va ro'za tutishga e'tiborlaringiz shuning uchun jalb etilgan. O'tgan 11 oy mobaynida bu haq huquqlarni ado etishda qanaqa nuqson kamchilik yuz bergan bo'lsa, ularni bu oyda xolis Alloh taolo tomon e'tiborlaringizni qaratgan.
Alloh taolo uchun joiz narsalarni ham qoldirgan. Alloh taolo uchun ochlik va chanqoqlikka bardosh qilgan va Alloh taologa ibodat qilishda oldingisidan ko'proq e'tibor qaratgan hamda bandalarning haq-huquqlarini ado etishda o'zgacha e'tibor qaratgan holingizda bu nuqson kamchiliklarga barham beringlar. Agar sizlar shunday qilsangiz, uning nomi taqvodir. Ramazon oyi va ro'zalarning maqsadi ham ana shunday. Inson shu niyat hamda shu maqsadga erishish uchun ro'zalar tutganida va Ramazon oyini o'tkazganda hamda yaxshi niyat bilan kechirganida bu o'zgarish vaqtinchalik bo'lmay, doimiy bo'ladi. Shunda Alloh taoloning haq-huquqlarini ado etishga doimiy e'tibor qaratib turiladi. Ibodatlarning haq-huquqlarini ham ado etishga doimiy e'tibor qaratib turiladi. Dunyodagi bandliklar hamda behudaliklar uning ustidan g'alaba qozonmaydi. Shunda insonlarning haq-huquqlarini ado etishga umumiy e'tibor qaratib turiladi. Biz shaxsiy manfaatlar uchun odamlarning haq-huquqlarini topguvchi bo'lmaymiz. Agar biz ushbu niyat hamda iroda bilan Ramazon oyiga kirmayotgan bo'lsak, unda bizning Ramazon oyiga kirishimiz befoydadir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir o'rinda shunday marhamat qilganlar. Qaysi kishi Alloh taolo yo'lida uning fazl marhamatlarini istab ro'za tutsa, Alloh taolo uning yuzi hamda olov o'rtasida 70 fasllik masofani paydo qilib qo'yadi. Ya'ni bir fasldan ikkinchi fasl oralig'idagi vaqt bahor faslidan keyingi yil bahor fasligacha yoki bir qishdan ikkinchi qishgacha bo'lgan masofani paydo qiladi. Bu taxminan 70 yilga teng hisoblanadi. Demak, bu ro'zaning barakotlarida ana shu taqvoni ro'za paydo qiladi. Ro'za faqat 30 kungina taqvo paydo qilmaydi, balki haqiqiy ro'za 70 yilgacha o'z ta'sirini o'tkazadi. Agar bu hisob-kitob bo'yicha qarasak, bir balog'at yoshga yetgan musulmonga ro'zalar farz bo'lganidan so'ng bu ro'zalardan haqiqiy fayz baraka oluvchi hamda uning mag'zini tushungan holda ro'za tutgan kishi butun umr Alloh taolo ro'zaga qo'ygan barakotlaridan bahramand bo'lib turadi. Bu ro'zaning maqsadi bo'lgan taqvo yo'llarini izlab turadi. Shuningdek, u Alloh taoloning noroziligidan ham saqlanib, uning roziligiga erishguvchi kishi bo'lib qoladi. Bir tasavvur qilib ko'raylikchi, agar shunday ro'zador kishilar jamiyatimizda paydo bo'lib qolsa, u jamiyat naqadar go'zal jamiyat bo'ladi. U jamiyatda Alloh taoloning haq-huquqlari ham ado etilayotgan bo'ladi. Bandalarning haq-huquqlari ham ado etiladigan bo'ladi. Har bir mo'min mazkur go'zal jamiyatni barpo etishini xohlaydi. Balki har bir inson shunday jamiyat barpo etishga harakat qiladi. Men aytib o'tganimdek, gap haq-huquqlar to'g'risida ketsa, har bir kishi boshqalar to'g'risida o'ylamasa ham biroq o'zi uchun haq-huquqlarining ado etilishini yoqtiradi. Ammo islom shunday deydi. Siz boshqalar uchun ham shunday jamiyatni barpo etishingiz kerak. Faqatgina o'z manfaatlaringiz hamda haq-huquqlaringizni ko'zlamay, boshqalarning haq-huquqlarini ham inobatga olib, muhofaza qilishingiz lozim. Shu kunlarda koronavirus vabosi tarqalgan, hukumat qonunlari bois ko'p kishilar uylariga qamalib o'tiribdilar. Bu bilan bog'liq bir yaxshi narsa bor. U ham bo'lsa, jamoatda shu narsa paydo bo'lgan. Boshqa kishilarda ham shunday fikr tug'ilmoqda. Ammo jamoat bunga o'zgacha e'tibor qaratmoqda. Dunyoning har bir mamlakatida Xudomul Ahmadiyya uyushmasining ko'ngillari qayerda ehtiyoj bo'lsa,
odamlarga oziq-ovqat hamda boshqa sharoitlar va dorilar yetkazib bermoqdalar va insonlarga nisbatan haq-huquqlar ado etilmoqda. Bu shunday o'rnakdirki, undan o'z kishilarimiz albatta foyda ko'rmoqdalar, biroq begonalar ham foyda ko'rib ta'sirlanmoqdalar. Demak, insonlarga xizmat qilish haqida qaysi o'y-fikr shu kunlarda tug'ilgan bo'lsa, u favqulodda vaziyatdagi bo'lmay, doimiy bizda bo'lib turishi kerak. Bundan tashqari, ruhoniy foydalar qanaqa? Bu haqda ham odamlar yozib jo'natmoqdalar. Ularning yozishicha, ushbu vaziyatlar bois bizning uyimizda bir yangi atrof muhit tuzilgan. Uylarda jamoat bo'lib namoz o'qiladi. Namozlardan so'ng qisqacha saboqlar ham o'tkaziladi. Xutbani birgalashib o'tirib eshitamiz. MTA orqali ba'zi boshqa dasturlarni tomosha qilamiz. Agar bu karantin yanada cho'zilib ketsa va to'liq Ramazon oyini qamrab olsa, unda jamoat bo'lib namoz o'qish, dars va saboqlarini yanada ko'proq e'tibor qaratib o'tkazishimiz mumkin. Yosh bolalarga ham diniy masalalarni o'rgatinglar. Men oldin ham bir xutbada aytib o'tganimdek, bunday vaziyatlarda o'z bilimingizni ham oshiring. Bolalarning bilimini ham oshiringlar. Duolarga o'zgacha e'tibor berib, Alloh taolodan o'zlaringiz uchun ham, dunyo uchun ham rahim tilanglar. Demak, Alloh taolo bizga ato etgan bu kunlardan ko'proq foydalanishimiz kerak. Bu vabo bois uy atrof muhitni yanada yaxshilashlikka e'tibor qaratish kerak. Dunyoparast kishilarning uylari singari bo'lmasligi lozim. Xabarlarga ko'ra, ularning uylarida janjallashish hamda notinchliklar ko'payib ketgan. Yaxshi atrof muhitga e'tiborimiz tortilgan, ezgulik atrof muhitimiz yaxshiroq bo'lishi kerak. Uylarda barpo bo'layotgan diniy atrof muhitga ba'zida erkaklar qo'shilishmaydi. Ba'zida ayollarning qiziqishlari farqli bo'ladi. Shunday kishilar mazkur sharoitlarda Alloh taolo tomon qanchalik egilish kerak va uning roziligiga erishishga qanchalik ehtiyoj borligini idrok qilmaydilar. Ana shu sharoitlarda bolalarni Alloh taologa ko'proq yaqinlashtirish mumkin. Demak, bizning har bir Ahmadiy xonadonimiz bu narsalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak, toki biz Alloh taolo sevgisini ko'proq singdirib, xayrli oqibatga erishaylik. Alloh taolo bizga taqvoning haqiqatiga tushunib yetishga hamda unga amal qilishga kuch-quvvat ato etsin. Hazrati Masih Maud alayhissalom taqvoni turli o'rinda izohlab o'tganlar. Hazrati Masih Maud alayhissalom bu davr uchun mustahkam panohgoh va qal'adirlar. U zot alayhissalom Alloh taolodan rahmonlik olib, islomning haqiqiy ta'limini bizga oydinlashtirib, nihoyatda kuyingan holda Alloh taolo hamda uning payg'ambari aytib bergan yo'llarni ko'rsatib, mazkur panohgohga kirishga e'tiborimizni jalb etganlar. Demak, biz u zot alayhissalomning gaplarini eshitib, unga amal qilamiz degan ahd bilan u zot alayhissalomning jamoatlariga qo'shilganmiz. U zot alayhissalom bilan qilgan ahdnomamiz amalga oshirish bizga farzdir. U zot alayhissalomning dardi bilan to'la so'zlariga diqqatni jalb, ularga amal qilganlar, shunda bir tomonda biz ahdlarni amalga oshirguvchi bo'lamiz, ikkinchi tomondan dunyo va oqibatimizni yaxshilaguvchilardan bo'lamiz. Hozir men Hazrati Masih Maud alayhissalomning ba'zi iqtiboslarini taqdim etaman. U zot alayhissalom bu nasihatlarni turli davrlarda jamoat a'zolari oldida ularning ruhoniy rivojlanishi hamda taqvolarning rivojlanishi uchun aytib o'tganlar.
Hazrati Masih Maud alayhissalom bir davrda taqvo o'zi nima va uni qanday qilib topsak bo'ladi degan savolni izohlab shunday deydilar. Eng lozimi shuki, inson dastlab taqvo o'zi nimaligini va uni qanday topishni tushunib olsin. Taqvoning ma'nosi yomonlikni eng nozik yo'llaridan saqlanishdir va uni topishning yo'rig'i shuki, inson shunday komil chora tadbir qilsinki, u gunoh qirg'og'iga yetib bormasin. Shundan so'ng faqat chora tadbirlarnigina yetarli deb tushunmasin, balki haqqi bo'lganday yumshab ketadigan darajada duo qilsin. O'tirgan holda, sajdada, rukuda, qiyomda va tahajjudda, qisqasi har bir holatda, har bir lahzada Alloh taolo gunoh va itoatsizlik yomonliklardan najot ato etsin deya duo qilib tursin. Insonning gunoh hamda itoatsizlikdan saqlashini xolos bo'lishi va Alloh taolo nazari oldida rostgo'y hamda sodiq bo'lishidan afzalroq hech bir ne'mat yo'q. Biroq bu ne'mat na quruq chora tadbir ila topiladi, na quruq duo bilan. Nafaqat harakat yetarli va nafaqat duo yetarlidir, balki u duo hamda chora tadbir ikkalasining komil birlashuvchidan xolos bo'la oladi. Ikkala narsa cho'qqisiga yetmagungacha bu narsa nasib bo'la olmaydi. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar: quruq duo qiladigan va chora tadbirlardan foydalanmaydigan kishi gunoh qiladi. U Alloh taoloni sinovidan o'tkazadi. Xuddi shunday quruq chora tadbirdan foydalanib duo qilmaydigan kishi ham takabburlik qiladi. U Alloh taologa nisbatan o'z ehtiyojsizligini bildirib, o'z chora tadbiriga ishonib, o'z kuch-quvvatini bilan ezgulikni topmoqchi bo'ladi. Kuch-quvvat orqali ezguliklar nasib bo'lmaydi, ammo chinakam mo'min va haqiqiy musulmonning xatti-harakati bunday bo'lmaydi. U chora tadbir hamda duo ikkalasidan foydalanadi. Chora tadbir hamda zohiriy vositalardan foydalanib, o'z ishini Alloh taologa topshirib duo qiladi. Ana shu ta'lim Qur'oni Karimning ilk surasidayoq birinchi. Chunonchi u deydi: Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. O'z kuch-quvvatlardan foydalanmaydigan kishi nafaqat o'z kuch-quvvatlarini zohir qilib, ularni tahqirlaydi, balki u gunoh ish qiladi. U zot alayhissalom buni yanada izohlab shunday deydilar: Alloh taolo qaysi kuch-quvvatlarni unga ato etgan bo'lsa, u ulardan to'liq foydalanib, so'ngra oqibatini Alloh taologa havola etadi. U Alloh taologa: sen qanchalik menga kuch-quvvat ato etgan bo'lsang, men o'shunchalik foydalanib oldim, deydi. Bu iyyaka na'buduning ma'nosidir. Shundan keyin iyyaka nasta'in deb aytadi. Ya'ni men qolgan bosqichlar uchun sendan yordam tilayman deya Alloh taolodan uning yordamini tilaydi. Ammo doimo esda saqlashimiz kerak: Alloh taolo qalblarimizning ahvoli hamda bizning har bir amalimizdan xabardordir. Shuning uchun o'z harakatini poyoniga yetkazib, qancha qo'ldan kelsa shunchalik harakat qilib, undan keyin undan yordam so'rash lozim. Demak, bu ishda ham o'z nafslarimizni yaxshi tiklab ko'rishga ehtiyoj tug'iladi. Nima, biz taqvodan foydalanyapmizmi, yo'qmi? U zot alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: bunda hech qanday shak shubha yo'qdirki, inson ba'zida chora tadbirlardan foyda ko'radi, ammo butunlay chora tadbirga suyanish qattiq nodonlik va johillikdir. Chora tadbir bilan
birga duo bo'lmagungacha hech narsa emas, hamda duo bilan birga chora tadbir bo'lmasa, uning hech foydasi yo'q. Eng birinchi gunoh kiradigan derazani yopish lozim. Ya'ni qaysi teshikdan yoki joydan gunoh kiradigan bo'lsa, yoxud gunohga qaysi vositalar sababchi bo'lsa, ulardan uzoqlashish shartdir. Eng birinchi ana shu vositalarga barham berish lozim. So'ngra nafsning olishuvchi uchun duo qilsin. Shuning uchun bunday marhamat etilgan. Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ushbu oyatlarda chora tadbirlardan foydalanishga ko'p urg'u berilgan. Chora tadbirda ham Alloh taoloning tark etmasin. Ikkinchi tomondan deydi: Ud'uni astajib lakum. Agar inson mukammal taqvoga talab bo'lsa, u chora tadbir qilgan holda duo qilsin. Ikkalasini qanday ado etish haqqi bo'lsa, uni ado etsin. Bundan holatda Alloh taolo unga rahm qiladi. Ammo agar bittasini bajarib, ikkinchisini tark etsa, u marhum qoladi. Hazrati Masih Maud alayhisalom bu narsani yanada yoritib deydilar. Shunday yo'l yo'riq bilan chora tadbir hamda duo bilan inson taqvoda qoyim bo'ladi. Alloh taoloning taqvosi har bir amalning ildizidir. Kimda kim bulardan xoli bo'lsa, u fosiqdir. Taqvo orqali amallar zinatlanadi. U orqali Alloh taoloning yaqinligi nasib etadi va u orqali inson Alloh taoloning valisi bo'lib qoladi. Chunonchi u deydi: Inna awliyauhu illal muttaqun. Buni izohlab u zot alayhisalom deydilar: Valilik taqvoga asoslanadi. Agar Alloh taolodan qo'rqib turib uni topsangiz, kamolga yetib olasizlar. Inson Alloh taologa taqvo orqali vali bo'ladi. Agar qalbda Alloh taoloning qo'rquvi bo'lib tursa, inson kamolga yetib boradi. Hazrati Masih Maud alayhisalom yana deydilar: Taqvoning komil shaklida hech bir bosqich qolmaganida inson Alloh taoloning avliyolari safiga kirib ketadi. Bu taqvo dar haqiqat komil darajadagi bir o'limdir. Zero u nafsga har tomonlama qarshilik bildirilganda nafs o'lib ketadi. Shuning uchun mutu qabla an tamutu, o'limdan oldin o'linglar deb aytilgan. Nafs zohiriy larzalarga qiziquvchi bo'ladi. U yashirin lazzatlardan butunlay bexabar bo'ladi. Ya'ni Alloh taoloning lazzatlari ruhoniy lazzatlaridir. U yashiringan lazzatlardir. Inson uni bilmaydi. U faqat dunyodagi zohiriy yaltir-yultirlarni biladi xolos. Demak, nafs ham ularni xohlaydi. Nafsni ulardan xabardor etish uchun eng birinchi zohiriy lazzatlarga o'lim kelish kerak. Shundan so'ng nafs yashirin lazzatlarni bilib oladi. U payt jannatiy hayotning namunasi bo'lgan ilohiy lazzatlar boshlanadi. Yashiringan lazzatlar to'g'risida xabar bo'la boshlanganda jannatdagi hayot namunalari boshlanadi. U zot alayhissalom o'z jamoatlariga bu haqda nasihat qilganlar. Bu nasihat umumiy ravishda butun jamoat a'zolariga qilingan. Bu faqat Alloh taoloning valilari yoki boshqa sarallarga kishilarga qarata qilingan nasihat emas. Jamoat a'zolari bu nasihatdan har bir kishi bu darajaga yeta olmaydi. Bu darajaga yetish uchun Alloh taolo huzurida bir o'zgacha maqom martaba bo'lishi kerak deb o'ylashadi. U zot alayhissalom jamoatga umumiy nasihat qilib shunday deydilar: Bizning jamoatimiz nafslariga o'lim keltirishi hamda taqvoni hosil qilishi uchun yosh bola dastlab
husni xat o'rganish uchun mashq qilganidek mashq qilsinlar. Yosh bola dastlab harflarni egri-bugri yozadi. Ammo mashq qilib o'z-o'zidan harflarni to'g'ri hamda aniq yoza boshlaydi. Xuddi shunday ular ham mashq qilishlari lozim. Alloh taolo ularning mehnatini ko'rganda o'zi ularga rahm qiladi. U zot alayhissalom "Vallazina jahadu fina" degan oyatini yanada izohlab shunday deydilar: "Vallazina jahadu fina" dagi mujohada so'zining ma'nosi ana shu mashqdir. Inson mehnat qilib Alloh taolodan duo so'rasa, Alloh taolo unga rahm qilib duosini samarali qiladi. Mujohidona murod bola mashq qilganidek mashqdir. Bir tomondan u duo qilsin, ikkinchi tomondan tadbirdan foydalansin. Oxir oqibat Alloh taoloning fazl marhamati kelib qoladi. Nafsning jo'shqinlanishi va to'lqinlanishi susayib, sovib ketadi. Uning holati xuddi o'tga suv quyilganidek bo'lib qoladi. Ko'p kishilar nafsi ammoraga mubtalodirlar. U zot alayhissalom jamoatning ichki islohi uchun shunday deydilar: "Men kuzatamanki, jamoat a'zolari o'rtasida o'zaro nizolar ham kelib chiqadi. O'zlari talash tortishuv, janjallashuv, noroziliklari hamda uzoqlashuvlar bo'lib turadi. Arzimagan nizo sabab bir-birini nafsoniyatiga hamla qilinadi va o'z birodari bilan urushadi. Bu o'ta nomunosib ishdir. Bunday bo'lmasligi kerak. Balki agar ulardan bittasi o'z xatosini tan olsa, uning nima zarari bor? Ba'zida arzimagan narsa uchun boshqasini haqoratlamagungacha uni tark etmaydi. Bu narsadan saqlanish lozim. Alloh taoloning nomi Sattordir. Unda nega u o'z birodarlariga rahm qilmaydi? Uni kechirib yubormaydi. Kamchiliklarini yashirmaydi. U o'z birodarlarining kamchiliklarini yashirish lozim hamda uning nafsoniyatiga hujum qilmasligi kerak. Hozirgacha jamoatda ko'p kishilar shundayki, ular o'zlariga qarshi bir kichkinagina gapni ham eshitishi bilanoq qizishib ketishadi. Vaholanki bunday barcha jo'shqinliklarga barham berish lozim. Mizojda yumshoqlik, muloyimlik va chidamlik paydo bo'lsin. Yana kuzatiladiki, bir arzimagan narsa ustida bahs boshlanganda bittasi ikkinchisini engish o'y fikrda bo'ladi va o'zi g'olib chiqishga harakat qiladi. Bunday o'rinlarda nafsining jo'shqinliklanishidan saqlanish kerak. Fitnaga barham berish uchun arzimagan narsalarda bila turib hokisorlikni ixtiyor etish kerak. Ushbu bellashuvda o'zining ikkinchi birodarini tahqirlashga harakat qilmaslik lozim. Bu takabburlik va kasallik ildizidir. Boshqa birovning xatosini bilib olib, uni reklama qilsa, o'z birodari ustidan g'alaba qozonish takabburlikning ildizidir. Huzur alayhissalom boshqa birovning xatosini bilib olib, reklama qilish ham takabburlik ildizi deb marhamat qilganlar. Uni izohlab yana deydilarki, o'z birodari ustidan g'alaba qozonish uchun o'y ham takabburlikni ildizidir. Bu o'ta og'ir kasallik bo'lib, birodarining ayb nuqsonlarini reklama qilishga undaydi. Shunday ishlarda nafs buziladi. Bundan ehtiyot bo'lish lozim. Qisqasi, bu barcha ishlar taqvoga kiradi. Ichki va tashqi ishlarga
taqvodan foydalanadigan kishi farishtalar safiga kirgiziladi. Zero unda hech qanday sarkashlik qolmaydi. Taqvoni xolis qilganlar. Zero taqvodan so'nggina Alloh taolodan barakotlar keladi. Taqvodor kishi dunyo balolaridan qutqariladi. Alloh taolo ularni yashirib oladi. Shunda yo'l yo'riq ixtiyor etmagungacha hech foyda yo'q. Bunday kishilarning menga bay'at qilishidan hech foyda yo'q. Esda tutinglar, bay'atga faqat tildan iqror bo'lish hech narsa emas. Alloh taolo nafsining poklanishini xohlaydi. Qanday foyda ham bo'lishi mumkin? Bir zulm hali ham ularda mavjud. Agar o'sha jo'shqinlanish, takabburlik, kekkayishlik, manmanlik, riyokorlik va tezda g'azablanish hali ham boshqalarda mavjud bo'lganidek mavjud bo'lsa, unda qanaqa farq bor? Bu narsani u zot alayhissalom yana izohlab deydilar. Shuning uchun o'z nafslaringizda o'zgarishni paydo qilinglar va axloqlaringni oliy namunasini ko'rsatinglar. Agar bitta saodatmand kishi butun qishloqda yolg'iz bo'lsa ham, odamlar karomatdek undan ta'sirlanishadi. Ya'ni solih kishi bo'lsa, saodatmand bo'lsa, odamlarga foyda yetkazuvchi kishi bo'lsa, o'z hissiyotlarini boshqara oladigan bo'lsa, kamtar kishi bo'lsa, undan odamlar karomatdan ta'sirlanadigandek ta'sirlanishadi. Bu ham targ'ibotning bir vositasidir. Alloh taolodan qo'rqib, ezgulik qiladigan solih kishidir. Bir ilohiy salobat bo'ladi va uning Alloh taoloning kishisi ekanligi qalblarga solinadi. Qanchalik dushmanlari bo'lmasin, asta-sekinlik bilan barchasi o'z-o'zidan unga tobe bo'lib ketishadi. Uni haqoratlash o'rniga unga ulug'vorlik bera boshlanadi. Bu haqqoniy gapdirki, Alloh taolo tomonidan keladigan kishiga Alloh taolo o'z buyukligidan ulushini beradi. Bu yo'l yo'riq saodatmandlik yo'lidir. Demak, esda tutinglarki, mayda-chuyda gaplarda birodarlarga aziyat berish to'g'ri emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barcha axloqlarni takomillashtirguvchilaridirlar. Hozirgi vaqtda Alloh taolo u zot sallallohu alayhi vasallam axloqlaridan oxirgi ibratni o'rnatgan. Hozirda ham agar o'sha vahshiylik mavjud bo'lib tursa, unda qattiq afsus hamda baxtsizlikdir. Boshqalarga ayb qo'ymanglar. Zero ba'zida inson boshqalarga ayb qo'yib, o'zi unga mubtalo bo'lib qoladi. Ya'ni agar u kishi qo'ygan ayb birodarlarda bo'lmasa, ayb qo'ygan kishi o'zi unga mubtalo bo'lib qoladi. Agar sizlar ayb qo'yayotgan kishidan haqiqatdan u ayb mavjud bo'lsa, unda uning muommalasini Alloh taolo biladi. Ya'ni ayb qo'yilgan kishidan mazkur ayb bo'lmasa, ayb qo'yuvchi kishi unga mubtalo bo'ladi. Agar ayb qo'yilgan kishida mazkur ayb bo'lsa ham, uning ishi Alloh taologa havoladir. U bilan sizning aloqangiz yo'q. Ko'p kishilarning odati shunday bo'ladiki, ular o'z birodarlariga darhol nopok tuhmat qilishadi. Shu narsalardan ehtiyot bo'lish lozim. Odam bolasiga foyda yetkazilganlar va o'z birodarlaringizga hamdardlik ko'rsatinglar. Qo'shnilaringiz bilan go'zal muomala qilinglar. O'z zavjalaringiz bilan yaxshi muomalada bo'linglar. Eng birinchisi
shirkdan saqlaninglar. Zero u taqvoning birinchi g'ishtidir. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar. Taqvoning ma'nosi yomonlikning eng nozik yo'llaridan saqlanishdir. Ammo esda tutinglar, birovning men solihman, zero men birovning mol mulkini tortib olmaganman, birovning uyini tunamaganman, o'g'irlik qilmaganman, yomon ko'z bilan qaramayman va zino ham qilmayman deb aytishgina ezgulik emas. Bunday ezgu amal oriflar nazdida kulgili narsaga loyiqdir. Zero agar u bu yomonliklarni sodir etsa, o'g'irlik va qaroqchilik qilsa jazolanadi. Demak, orifning nuqtai nazarida bu maqtovga loyiq ezgulik emas, balki chin va haqiqiy ezgulik shuki, u bashariyatga xizmat qilsin. Alloh taolo yo'lida komil siddiq va vafodorlikni ko'rsatsin, hamda uning yo'lida jonni qurbon qilishga ham tayyor bo'lsin. Shuning uchun Alloh taolo innalloha ma'allazina taqaw vallazina hum muhsinun deb marhamat qildi. Ya'ni Alloh taolo yomonliklardan saqlanguvchi, ezgu amal qilguvchi kishilar bilan birgadir. Yaxshilab esda tutinglar. Ezgu amallar bo'lmagungacha quruq yomonlikdan saqlanish hech bir fazilat emas. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar. Yaxshiroq tushunib olinglarki, har bir poklik hamda ezgulikning asl ildizi Alloh taologa iymon keltirishdir. Alloh taologa nisbatan iymon qanchalik zaif bo'lsa, o'shunchalik ezgu amallarda zaiflik hamda yalqovlik yuz beradi. Alloh taologa nisbatan iymon mustahkamlanganda amallari ham yaxshi bo'ladi. Alloh taologa nisbatan iymon mustahkamlanganda va Alloh taologa uning barcha komil sifatlari bilan ishonganda inson amallarda bir ajoyib tusdagi o'zgarish paydo bo'ladi. Alloh taoloning sifatlariga komil ishonch paydo bo'lganida inson amallarda bir ajoyib o'zgarish yuz beradi. Alloh taologa iymon keltirguvchi kishi gunohga qodir bo'lmaydi. Zero bu iymon uning nafsoniy kuch-quvvatlari hamda gunoh qildirguvchi a'zolarini kesib yuboradi. Qaranglar, agar birovning ko'zlari o'yib olinsa, u qanday qilib ko'zlari bilan yomon nazar tashlay oladi va ko'zlari bilan qanday gunoh qila oladi? Agar birovning qo'llari kesib tashlansa, u qo'llari bilan qilinadigan gunohlarni qanday qila oladi? Aynan shunday bir inson nafsi mutmainna holatida bo'lganida, nafsi mutmainna uni ko'zi ojiz qilib yuboradi. Uning ko'zlarida gunoh quvvati qolmaydi. U ko'radi, ammo ko'rmaydi. Ya'ni u ko'radi, ammo yomon nazar bilan hamda gunoh nazar bilan qaramaydi. Zero ko'zlaridagi gunoh nazari undan olib tashlanadi. Uning quloqlari bo'ladi, ammo u kar bo'ladi. U eshitadi, ammo yomon hamda gunoh gaplarni eshitmaydi. Shuningdek, uning barcha nafsoniy hamda shahvoniy kuch-quvvatlari va ichki a'zolari kesib tashlanadi. Gunoh sodir bo'lishi mumkin bo'lgan uning barcha kuchlariga bir turdagi o'lim vorid bo'ladi. U umuman bir mayit kabi bo'lib qoladi. U Alloh taoloning xohishi istagi tobe bo'ladi. Usiz bir qadam ham tashlay olmaydi. Ushbu holat Alloh taologa chin iymon bo'lganda yuz beradi. Uning natijasi shunday bo'ladiki,
komil xotirjamlik beriladi. Ana shu maqom martaba insonning haqiqiy maqsad muddosi bo'lishligi kerak. Yana jamoatga qarab deydilar, bizning jamoatimizda bunga ehtiyoj bor. Komil xotirjamlikka erishish uchun komil iymonga ehtiyoj bor. Jamoatimizning eng birinchi farzi shuki, u Alloh taologa haqqoniy iymon keltirsin. U zot alayhissalom yana deydilar, hech bir kishi Alloh taolo uni poklamagungacha poklana olmaydi. Uning ruhi Alloh taoloning ostonasiga hokistorlik va kamtarlik bilan yiqilganidagina Alloh taolo uning duosini qabul qiladi va u haqiqiy bandaga aylanadi. O'sha payt u payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning dinini tushuna oladi. Undan bo'lak u qanchalik din deb qichqirsa yoki ibodat qilsa, ular an'anaviy gap va o'y fikrlardir. U ularni ota-bobosiga taqlid qilib bajarmoqda. Ya'ni ota-bobolarimiz shunday qilgan, shuning uchun men ham shunday qilyapman deb bajarib yuradi. Ammo unda hech qanday haqiqat va ruhoniyat mavjud bo'lmaydi. Demak, taqvoning hamda dinni tushunish va unga amal qilish darajasi ana shudir. Hazrati Masih Maud alayhissalom unga erishishimiz uchun e'tiborlarimizni jalb etganlar. Buning uchun harakat qilishimiz kerak. O'z amallarimiz bilan Alloh taolo huzurida hokistorlik bilan egilib, Alloh taolo bizga ushbu me'yorga erishishga hamda Hazrati Masih Maud alayhissalom bizdan kutgan umidlarga erishishga kuch-quvvat ato etsin. Ana shu taqvodir. Tilovat qilingan keyingi oyatlarda ro'zaning tafsilotlari bayon etilgan. Unda ruxsat berilgan kishilar haqida aytib o'tilgan. Alloh taolo bu narsani har bir kishiga uning sharoitlariga ko'ra topshirib qo'ygan. Ammo shart shuki, taqvo bilan ish tutsin. Agar ro'za tutishga hech kuch yetmasa yoki ro'zaga chidash qiyin bo'lgan betoblik bo'lsa, yoxud doktorlar ro'za tutmang deb tavsiya qilgan bo'lsa, fidya berib qo'yinglar. Ammo uzrlar topib fidya berish uchun dalil izlamanglar. Ezgu amal qilish uchun bo'ysunish lozim. Alloh taolo ishni bajarishni qanday buyurganligiga qarashi lozim. Demak, har bir kishi taqvo yo'llaridan yurib, o'zini tekshirib chiqsin. Ro'za tutish yaxshiroqmi yoki vaqtinchalik fidya berish? Alloh taolo yana izohlab deydi: betob bo'lsangiz yoki musofir bo'lsangiz ro'za tutmang. Zero Alloh taolo qiyinchilikni yoqtirmaydi. Fidya berib qo'ygan bo'lsangiz ham betoblik uzoqlashgandan so'ng hamda safar mobaynida qoldirgan ro'zalarni tutinglar. Demak, gap baribir taqvoga borib taqaladi. Sizlar Alloh taolodan qo'rqib va Alloh taolo bizning ahvollarimizni yaxshi biladi deb qarorlaringizni chiqaringlar. Alloh taolo sizlar uchun yaxshiroq yo'lni paydo qilib, yaxshiroq natijalarni paydo qiladi. Hazrati Masih Maud alayhissalom deydilar: Ramazon kelganida xursand bo'lgan kishi hamda Ramazon kirsa men ro'zalarni tutaman deb kutib turgan kishi agar kasalligi sabab ro'za tutolmagan bo'lsa, u osmonda ro'zadan mahrum emas. Dunyoda ko'p kishilar borki, ular bahonalar izlashadi.
ular dunyoni aldaganimizdek Alloh taoloni aldaymiz deb o'ylashadi. Bahona izlovchilar o'zlaridan o'zlari masalalarni yaratib olishadi. O'zlaridan o'zlari turli bahonalar bois ularni to'g'ri deb bilishadi. Undoq, bundoq bo'ldi deb ro'zani tark etish uchun o'z-o'zidan bahonalar topib olishadi. Ammo Alloh taolo nazdida bu to'g'ri emas. Bahonalar doirasi o'ta keng. Bir bahonadan ikkinchi bahona yuzga kelaveradi. Agar inson ana shu bahonalarga asoslansa, xohlasa butun umr o'tirib namoz o'qishi mumkin va Ramazon ro'zalarini mutlaqo tutmasligi mumkin. Ammo Alloh taolo uning niyati va irodasini biladi. Alloh taolo olimul g'oyib zotdir. U niyatlarimizni tag tugigacha biladi. U bizni irodalarimizni ham biladi. Sodiqlik va ixlos ko'rsatadigan kishiga Alloh taoloning muomalasi ham xuddi o'shanday bo'ladi. Sodiqlik va ixlos ko'rsatguvchi kishining qalbida bir dard alam bo'ladi. Bahona izlovchi kishining qalbida esa dard alam bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo sodiqlik va ixlos ko'rsatguvchi savob ko'proq beradi. Zero qalblardagi dard alam qadrlashga loyiqdir. Bahona izlovchi kishi har qanday tahlillarga suyanadi. Ammo Alloh taolo nazdida bu suyanish hech narsa emas. Demak, shu tamoyilni bizning har birimiz o'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Alloh taolo ochiq oydin kimdaki musofir yoki betob bo'lsa, uning uchun hech qanday qiyinchilik yo'q. U bu ro'zalarni keyinchalik to'liqlab qo'ysin deb marhamat qildi. Biroq Hazrati Masih Maud alayhisalom bu holatda ham fidya berish zarur. Undan ro'za tutishga kuch-quvvat ato etiladi dedilar. Shu kunlarda virus vabosi bois odamlar tomoq qurib qolganda virusning yuqish ehtimoli ko'proq bo'lishi mumkin. Shuning uchun ro'za tutmaylikmi yoki yo'qmi deya savol berishadi. Men bu haqda umumiy fatvo yoki hukm chiqarmayman. Men ko'pincha sizlar o'z ahvollaringizni ko'rib, o'zlaringiz qaror chiqaringlar. Taqvoda qoyim bo'lib turib, o'z qalblaringizda fatvo olinglar deb javob qaytaraman. Qur'oni Karim ochiq oydin betob bo'lsangiz ro'za tutmang degan. Betob bo'lib qolishimiz mumkin degan ehtimol sababli ro'zani tark etish to'g'ri emas. Hazrati Masih Maud alayhisalom marhamat etganlaridek, bir bahonadan ikkinchi bahona yuzaga kelaveradi. Agar biror kishi doktorlarning aytishi bo'yicha ushbu qiyinchilikka duch kelishimiz mumkin desa, men turli mutaxassis doktorlardan fikr mulohazalarini so'raganman. Ularning nuqtai nazarlarida ham ixtilof mavjud. Ba'zi mutaxassislar ochiq oydin ro'za sabab, albatta kasallik yuqishi mumkin degan narsa aniq emas. Biroq agar yo'talish, ozgina isitma va bunga o'xshagan boshqa alomatlarni ko'rsangiz, ro'zani tark etinglar yoki ro'za tutgan bo'lsangiz, uni ochib yuboringlar dedilar. Qaysi doktorlar ro'za tutmaslik kerak degan ko'z qarashlarini bildirgan bo'lsa, ular ba'zi shunday shartlarni belgilab qo'yishadiki, undan ham ro'za tutmasangiz yaxshiroqdir degan natija chiqadi. Ularning ko'z qarashi ham aniqroq emas. Ular ro'za tutishdan bir tomondan qo'rqitishadi, bir tomondan ozuqaga yaxshiroq e'tibor qaratib ro'za tutsangiz bo'ladi
deyishadi. मरीज बन जाएंगे Endi kambag'al kishilar ozuqga qanchalik e'tibor qaratishlari mumkin? फिर तो एक उधर Qisqasi, से दूसरा उधर turli ko'z qarashlardan shunday natija chiqadiki, अगर कोई ro'za tutishingning कहते हैं zarari yo'q. Biroq kasallikka biroz shubha bo'lsa ham bu ro'zani darhol tark etinglar. डॉक्टरों से राय ली Ba'zi kishilarning fikricha, kimning uyida mazkur kasallik mavjud bo'lsa, u kishining o'zi sog'lig'i yaxshiroq bo'lsa ham ro'za tutmasligi lozim. बीमारी जरूर Ammo boshqa doktorlar bunga hech bir asos yo'q deyishadi. हल्का बुखार भी हो Qisqasi, ro'za ochganda ham, ro'za tutganda ham suvni ko'proq ichish kerak. Kimlar o'z haqida ko'proq tashvishlansalar, ular suvni uzoq vaqtgacha saqlaydigan नहीं रखना चाहिए ozuqalarni या agar बाद शर्तें ऐसी qurbi रखते हैं yetsa कि नतीजा iste'mol qilsinlar. Nima bo'lganda ham doktorlarning ko'z qarashlarida ixtilof mavjud. वो भी वाज़ेह राय नहीं Bu doktorlar ichida amerikalik doktorlar ham bor, खुराक का ख्याल germaniyalik va angliyalik doktorlar ham bor. Sababsiz ro'zani qoldirib, किस चीज़ का ख्याल Hazrati Masih Maud alayhissalom bahonalarga suyanishadi राह देखकर deb aytgan kishilar qatoriga kirmaylik. To'g'ri, ehtiyot shartda ba'zi kishilar suvga juda ham oz ehtiyoj sezishadi. Ular ro'zalar tutganda ham suvni juda ham oz ichishadi. खुद Bizda bir सेहतमंद भी हो oqsoqol वो भी रोजा न रखे Chodri Nazir sohib डॉक्टर की राय bo'lar edi. U kishi जवाब नहीं है kun bo'yi बहरहाल issiqlikda aylanib yuradi. Biroq suvni yo ichmas edi, yo nihoyatda oz ichar edi. हुए Ammo biz esa biz kelishimiz bilanoq suvga tashlanardik. Undan फिक्रमंद है so'ralganida और भी कर सकते suvga oz ehtiyoj seziladi derdi. Qisqasi, रिटेन रख सकते turli mizojli kishilar bo'ladi. Hozirgi sharoitlarda shu narsani qanchalik inobatga olish kerak? Har bir kishi o'z ahvoli va mazojini qarab, o'z vijdonidan ये भी हमें fatvo olsin. इस उम्र में ना आ जाए Alloh taolodan yordam so'ragan holda ro'za tutish uchun duo qilinglar. एहतियात लाजमी है Alloh taolo insonlarga aql farosat ato etsin नहीं पीते deb ham shu kunlarda ko'proq duo qilinglar. Ular Alloh taoloni taniguvchi bo'lsinlar. गर्मी में सारा दिन Alloh taolo bu vaboni dunyodan uzoqlashtirib, dunyoga rahm qilsin. Biz Ahmadiylar ham taqvo yo'llaridan yurib, Alloh taolo hamda uning bandalarining haq-huquqlarini ado etguvchi bo'laylik. Ramazon barakatlaridan to'liqlayin foyda ko'ruvchi bo'laylik. ये अपनी अपनी Yana shuni ham esda tutinglarki, bu kunlarda dunyoning ahvoli ham o'ta yomonlashib ketmoqda. से तौफीक Ayniqsa vabo sabab iqtisodiy sharoitlar nihoyatda og'irlashgan. Hozirgi kunlardek iqtisodiy muammolar tug'ilganda urush ehtimoli ham oshib ketadi. इंसानों को अकल Ko'pgina tahlilchilar shunday ko'z qarashlar ham bildirmoqdalar. अल्लाह ताला Shunda dunyoviy hukumatlar o'z manfaatlari uchun muammolarini yechishga dunyoviy chora-tadbirlar orqali yechimlarni izlashadi. और हम भी O'z fuqarolarining e'tiborlarini ताला और उसके burish uchun ularni yanada ko'proq qiyinchiliklarga soladigan narsalar to'g'risida gapirishadi. भरपूर फायदा उठाने Shunda bu kishilar yanada ko'proq falokatga duch kelishadi. जो आजकल दुनिया के Men aytib o'tganimdek, ऐसी tahlilchilar ham bu haqda gapirmoqdalar. Alloh taolo yirik kuchlarga aql farosat ato etsin. हालात आते हैं Ular dunyoni yanada ko'proq fitna fasod hamda halokatga olib boradigan biron bir ish qilmasin. और Endi ochiq oydin gazetalarda nashr etila boshlagan tahlilchilar ham aytmoqdalar. Amerika Eronga tahdid qilgan. Yana Xitoyga ayib qo'yib, u virus to'g'risida
to'g'ri ma'lumot bermagan, unga qarshi sud और ऐसी ishi ochilishi kerak. कि फिर मजीद U bilan bundoq muomala qilish kerak. फिर मजीद Biz बुराई में bundoq qilamiz चले जाते हैं। demoqda. Eronga ham unday qilamiz deyapti. Demak, Amerika hukumati va boshqa hukumatlar ham aqlni ishlatishlari lozim. Ushbu vaziyatda biron noto'g'ri qaror chiqarib, dunyoni yanada halokat tomon olib borishi o'rniga to'g'ri o'y-fikr yurgizib, to'g'ri strategiya tuzgan holda Alloh taolo tomon murojaat qilib, uning huzurida egilgan holda undan yordam so'rab, bu vabodan saqlanish uchun duolar qilish lozim hamda harakat qilish kerak. गलत कदम उठाकर Bu vaboga qarshi fan olimlari muolajani topish uchun harakat qilishmoqda. Ularga yordam berilsin. Alloh taolo bizga duolarga va o'z ahvollarimizni yaxshilashga kuch-quvvat bersin. Alloh taolo dunyoning yirik hukumatlariga o'z rejalarini hamda dastur amallarini aql bilan tuzish imkonini bersin. और दुनिया को दुनियावी बड़ी हुकूमतों को अकल से अपनी पॉलिसियां बनाने और आइंदा के लाए अमल बनाने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر